bolalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarining oldini olish, ularga yo'l harakati qoidalarini puxta va mukammal o'rgatish kelgusida avtomobil yo'llarida madaniyatli harakat ishtirokchilarini shakllantirishga xizmat qiladi. Bu o'rinda Toshkent viloyatida amalga oshirilayotgan ishlar, xalq ta'limi boshqarmasi bilan hamkorlikda tashkil etilayotgan yashil chiroq tadbirlarining o'rni va ahamiyati katta. Viloyatning Zangiota tumanidagi 36 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida jonkuyar o'qituvchilar ko'p. Ularning sa'yi harakatlari bilan bolalarga yo'l harakati qoidalari viktorina va savol-javoblar tariqasida mukammal o'rgatib kelinmoqda. Yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari esa bu ishda ularga yaqindan yordam ko'rsatishmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022 yil 4-aprel kundagi 190 sonli qarorini ijrosini ta'minlash maqsadida ko'pgina o'quv ta'lim muassasalarida yo'l harakati intizomi bolalikdan boshlanadi shiori ostida kompleks targ'ibot tashviqot ishlari olib borilmoqda. Ushbu kompleks targ'ibot tashviqot ishlari davomida o'quvchilarga profilaktik suhbatlar o'tkazish bilan bir qatorda ular bilan har xil ko'rik tanlovlar, viktorina, musobaqalar tashkil etilmoqda. Ushbu amalga oshirilayotgan ishlardan ko'zlangan maqsad bolalar ishtirokida yo'l transport hodisalarini oldini olish va ularda yo'l harakati qoidalari bilimi ko'nikmasini hosil qilishdan iborat. O'quvchilar tadbir davomida nafaqat nazariy, balki amaliy mashg'ulotlarni ham bajarib, qoidalar talablarini chuqur o'zlashtirishmoqda. Jumladan, texnika ijodiyot, yo'l harakati qoidalari bo'yicha imtihon va yashil chiroq tashviqot guruhlarining chiqishi kabi shartlarni bajarishlari ular olayotgan nazariy bilimlarni mukammal bo'lishiga xizmat qiladi. Ushbu tadbirdan maqsadimiz bolalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida juda ko'plab shunga o'xshash tadbirlar o'tkaziladi. Bu tadbirlarda viktorina musobaqalari, ko'rgazmali qurollar, maketlar yasash, velosiped musobaqalari, turli shunga o'xshash viktorina musobaqalari o'tkaziladi. Bu kabi tadbirlar viloyatning barcha shahar va tumanlarida aniq rejalar hamda yangi qabul qilingan qaror talablari asosida o'tkaziladi. Maqsad esa bitta, u ham bo'lsa farzandlarimizni turli ko'ngilsizliklardan asrash, ularda qonun va qoidalarga nisbatan hurmat hissini shakllantirish. Axir muhimi shu emasmi? Bolalarning o'zlari ham buni astoydil istashmoqda. Bizning maktabimizda bunday tadbirlar juda ko'p o'tkaziladi. Ushbu tadbirlarda biz faol ishtirok etamiz. Biz shu tadbirdan yo'l harakati qoidalarini o'rgandik. Biz haydovchi akalarimizdan bizga ehtiyot bo'lishlarini so'rab qolamiz.